Hamma biladi, вообще приятный bo'ladi mandarim. Unga ham mana piling effektini beradigan qo'l krem набор qildim, yig'dim bitta klientimiz uchun. Loveni shampunni ishlatganlar bilishadi, bunga ta'rif berish hojati yo'q, judayam zo'r. O'zim ham oilaviy ishlatamiz, barakali shampun. Mana Lovega moslab Demoreni talkini qo'yganman. Keyin mana bu atirimizni ishlatganlar bilishadi, manga bunga ortiqcha ta'rif kerak emas. Yaqinda bitta klientim oluvdilar, yana ketma ket buni orqasidan klientlar so'rashyapti. Bitta xillagan odamni o'ziga tortaveradi. Bu keyingi набор imiz. Keyingi набор imiz balzam и shampuni, ikkitasi birida. Aytganimdek, oilaviy ishlatasizlar, bemalol, barakali. Bunga mos qilib aloyli гель для душ, kremli, bu badanlarni yumshoq qilib qo'yadi, badaninglar mazza qiladi. Bayram uchun yaqinlaringlarga заказ.